but va sanamlarga ibodat. Allohga shirk keltirish turlaridan yana biri but va sanamlarga sig'inishdir. Sanam o'ziga sig'inuvchilar nazarida yuqori quvvatga ega bo'lib, tabiatdan ustun turadi. Sanamlar haqida turli afsonalar va rivoyatlar to'qilgan. Sanamlarning ba'zilari urush xudosi, ba'zilari hosildorlik xudosi deb nomlangan. Shuningdek, yaxshilik yoki yomonlik xudosi, sevgi ma'budasi, yomg'ir ilohi, tog' ruhi kabi ko'plab to'qima ilohlar bor. Tarixchilarning ta'kidlashicha, islomdan avval Arabiston yarim orolida ham but va sanamlarga ibodat qilish avj olgan. Misol tariqasida shuni aytish mumkinki, Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Makka shahrini fath qilganlarida Ka'ba va uning atrofidagi 360 ta sanamlarning barchasini parchalab tashlashni buyurganlar. But va sanamlarga ibodat qilish insoniyatga ol keltiruvchi ish bo'lib, uzoq vaqt davom etgan va yagona Allohning payg'ambarlari orqali yo'q qilingan. Islom yangi tarqala boshlagan paytda arablar turli narsalarga, jumladan o'zlari qo'llari bilan yasab olgan sanamlarga sig'inar edilar. Arab mushriklarida har bir uyining, har bir shaxsning o'z xudosi bor edi. Hattoki tuyani qumga sog'ib, loy qilib, but yasab sig'ingan paytlari ham bo'lgan. Hazrat Umardagi zakiy, oqil inson ham mushriklik paytida aql bovar qilmaydigan ishni qilgani rivoyatlarda kelgan. U kishi safarda ketayotib, ibodat qilgisi kelib qolibdi. Xudosi esidan chiqib, uyida qolgan ekan. O'ylab turib, xaltasidagi xurmolarni olibdi-da, bir-biriga yopishtirib, but yasab, unga ibodat qilibdi. So'ng yo'l yurib, charchab, och qolib, xaltadagi haligi xudosini olib, yeb qo'yibdi. Qorni to'ygandan so'ng, aqli joyiga kelib, o'zi yeb qo'yishi mumkin bo'lgan narsaga sig'inganidan o'zining kulgisi kelib, ahmoqligini anglab, kula-kula yiqilib qolgan ekan. Arablarning turli tosh va metallarga, garchi foyda va zarar yetkazmasa-da ibodat qilishining sababi nima? Bu sababning mushriklarning o'zlari aytishgan. Qur'oni Karimda ularning tilidan shunday deyiladi. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allohi zulfa. Biz ularga faqat bizlarni Allohga juda ham yaqin qilishlari uchungina ibodat qilurmiz. Xuddi shu fikrni hozirgi kunimizdagi butga sig'inuvchilar ham aytishadi. Ularning fikricha ibodat qiluvchining oldida but yoki sanam tursa, u fikrni jamlash va Allohga yaqin bo'lish yanada chuqurroq fikr yuritishga yordam berar emish. Lekin bizningcha sanamga sig'inish, unga ibodat qilish, u Allohning ramzi deb ishonish faqat shu narsa Allohga yaqinlashtiradi deb e'tiqod qilish mantiqidan to'g'ri emas. Chunki ibodat qiluvchining qarshisida turgan sanam Allohga bevosita bog'lanishdan, uning qudratini tafakkur qilishdan chalg'itadi. Allohga yaqinlashish esa bir surat yoki oddiy jism orqali emas, balki bevosita Allohning o'ziga sig'inish orqali bo'ladi.